Avvalambor assalomu alaykum muhtaram kuzatuvchilar, Instagram, YouTube obunachilar. Mana navbatdagi darvozamiz Toshkent viloyati Do'rmon mahallasiga kelib o'rnadi aka. Shohona fasonimiz yondorlari. 10 ga 10, 2,5 стенка, tepasi 10 ga 5, 2,5 стенка, ponna taglari швеллер, 4 qavatli shumkali darvozamiz. Shohona fason, zamoklari zubur zamok, eshiklari eshik yopiq, ishlari shohonacha. Orqalari navbatdagi darvozamiz tekis fasonda bo'lgan qavatli shumkali darvozamiz aka. Kimga shunaqa darvozalar kerak bo'lsa, ekrandagi telefon raqamlariga telefon qilaverasizlar. Telefon qoldirib o'tamiz.